Eslayman o'sha damlar devorga chizardi arsizlar. Bolalik zo'r bo'lardi, sovuq suv ichsam onam urardi. Dod yig'lab qochardim, jahl qilsam hamma kulardi. Bolalik zo'r bo'lardi, qilsam yugurib otam kelardi. Bir erkalab o'pardi, qilganim shu on unutardim. Eslayman o'sha damlar, burchakka bekinib devorga chizardim. O'yinchoqlarim faqat buzardim, yangi yilda kun bo'yi archa bezar. O'sha eski bog'cha, opam uxlamoqchi, men esa qochmoqchiman, qizlar aytmoqchi. Lekin baribir qochardim, befoyda ushlash, hech kimga yoqmasdi abedda uxlash. Hamma yasardi, pistolet buxan kadambeki machoq o'ynaganda qochardik, bir chekkadan o'ynardik. Don zikki bitta chertkidan varraklar yasardik, aygen paketlardan. Hayajonli xotiralar maktabda ilk kun tayoqcha chizishni o'rgandim. Uch kun ustozim kirganda aytardik jo'r bo'lib assalomu alaykum. Har kun tayyorgarlik alif be bayrami, harfi tushganda she'r yodlagani. Qizlar salonga ilk bor kirgani, onalar pul yig'ardi, video chaqirgani. Sinfdoshim edi birinchi sevgim, hozir ham qiziqgoh kelar ko'rgim. O'sha onlarni kelar qaytargim, sog'indim bugun yoshligim. Futbol o'ynardik chiqib o'qishdan, darvoza bo'lardi yarim tag'ishdan. Charchab esladim bugun chiqib ishdan, o'ynarman ertaga bo'shab tashvishdan. Vaqt tez o'tarkan ulg'ay degancha, ko'rsatdi onamni oqargan sochi. Oqlayman otamni hamma ishonchi, ishladi bizlar uchun charchagancha. Hech biri sevmadi onam sevgancha, hech kim bera olmadi otam bergancha. Ko'p adashim tushunib yetgunimcha, turing yonimda dunyo turguncha. Bolalik zo'r bo'lardi, sovuq suv ichsam onam urardi. Dod yig'lab qochardim, jahl qilsam hamma kulardi. Bolalik zo'r bo'lardi, qilsam yugurib otam kelardi. Bir erkalab o'pardi, yiqilganim shu on unutardi. Eslayman o'sha damlar, Abrobey devorga chizardi arsizlar, eng yonimda dunyo turguncha. Eslayman o'sha damlar devorga chizardi arsizlar. Assalomu alaykum qadrli mehmonlar, hurmatli ota-onalar. Yaqin o'tgan zamonda qadimiy Xorazm tomonda 49-sonli ilm maskani bo'lgan ekan. Bu dargohni ustozlari zikkor, ilm toliblari dono ekan. Bu ilm maskanini bag'ri keng, xushmuomala, oqila ayol Yo'ldosheva Noqiya opa boshqarar ekan. Bilimning poydevori bo'lmish, boshlang'ich ta'lim bo'lgani bois bir nechta ustozlar bu sohada nomdor ekan. Bugun birinchi B sinf o'quvchilarining Xayr alifbe bayramini tomosha qilamiz. Endi ularni davramizga taklif etamiz. Marhamat. That's
qanotda, dilda bu kun ming bir hayajon. Ilm yo'li murakkab ammo iste'dodda bizlar benazir, ko'rib ko'zlar quvonar cheksiz, bayramingiz sizga benazir. Mana o'quvchilarimizni ham taklif qildik. Endi ularni tabriklash va tadbirimizni ochib berish uchun so'z navbatini Rashid ustozga bersak. Marhamat. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, hurmatli ota-onalar, ustozlar. Hammangizni avvalambor shu kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklayman. Shu yangi yil hammaga omad, zafarlar olib kelsin. Ina bugun shu 1-B sinf o'quvchilarimizni savodxonlik bayramini yig'ilib o'tirgan ekanmiz. Shu bayramni yaxshi kayfiyatda o'tkazamiz deb o'ylayman. Ota-onalar farzandlarimizni alqishlab, ularni ruhlantirib o'tiramiz. Gerek joylarida shu baqash aytib maqsad kunalari ota-onalar faqat telefon olish bilan band bo'lib turibdilar. Sizlarni daldalaringizga qarab harakat qiladi farzandlarimiz. Shuning uchun shularga ham e'tibor berib, bayramni yaxshi kayfiyatda o'tkazamiz deb o'ylayman. Hammangizni yana bir marta yangi yil bilan tabriklayman. Tadbirimiz ochiq deb e'lon etamiz. Davom ettirishingiz mumkin. Rahmat ustoz. Sözüm başı salam, iş başıdır assalam. Mehberlerge çin dilde der selam assalam. Kıyaştır şuuru saçken, bilimge keng yol açken, sizge de ushbu kalam bu elimler assalam. Assalamu tadallar, assalamu anadallar, salamını yollaydı sizlerge boladallar. Yakşı ortak dügane, bir yaparane, benim üçün yegane sınıftaşlarımga salam. Künde yarovdan sonra biz farzandmisiz ona, bo'lib bizga parona, ona maktab assalom. Salom sizga yurak tordan daframizga yurgan do'stlar, ko'ksimizga qo'limiz ko'p, temiz sizga xush kelibsizlar. Salam Özbekistan'ım, sağımdım ku uzaklarda yıldız dolu asmanım. Güzel ve Uğurstan'ım, güzel ve Uğurstan'ım. Asya'da, Avrupa'da, dillerimde dastanım. Hey!
osmonda nur sochgan ona vatanim. Osmoning tinch, beg'ubor o'lka. Jannatning havosi yelib keladi. Bag'ringda yashaymiz, tinch totuv hamon. Onadek mehribon ona vatanim. Bolajonlar, biz qayerda yashaymiz? O'zbekiston qanday davlat? Oynaday yaraqlagan yo'llar ravon bizniki. Oy quyosh charaqlagan nurli osmon bizniki. Oynaday yaraqlagan yo'llar ravon bizniki. Oy quyosh charaqlagan nurli osmon bizniki. Savq shavqa kon hayot dilimizda kuy bayon. O'qi o'rgan qil ijod cheksiz imkon bizniki. Bizniki nurli osmon bizniki. Bizniki bizniki cheksiz imkon bizniki. Bizniki bizniki katta maydon bizniki. Bizniki bizniki O'zbekiston bizniki. Dunyoga bo'ylashamiz, tengma-teng so'ylashamiz. Aslo bo'sh kelmagaymiz, katta maydon bizniki. Dunyoga bo'ylashamiz, tengma-teng so'ylashamiz. Aslo bo'sh kelmagaymiz, katta maydon bizniki. Tonglari kulib otgan, yaratganga xush yoqqan, jahon lol bo'lib boqqan O'zbekiston bizniki. Bizniki nurli osmon bizniki. Bizniki bizniki cheksiz imkon bizniki. Bizniki bizniki katta maydon bizniki. Bizniki bizniki O'zbekiston bizniki. Nurli osmon bizniki. Bizniki bizniki cheksiz imkon bizniki. Bizniki bizniki katta maydon bizniki. Bizniki bizniki O'zbekiston bizniki. Zehningizga tasanno. Bugun savodxonlik bayrami ekan, qani 4 oy davomida sizlar nimalarni o'rgandingiz? Alifboni tugatdim, endi o'qiy olaman. So'zlarni qo'shib harf jumla to'qiy olaman. Qancha ulug'dosh bor, hammasini bilaman. To'plab bilim zehnimni sizni xursand qilaman. Ma'noli shirin so'zi, oftobday nurli yuzi. Bilmaysizmi bolalar, kanalib
bo'laver. Egri oqfini topgach, egzakim deb yopishdi. Ikkalasi filni ko'rib minamiz deb chopishdi. Go'zal so'zlar boshlayman, gavhar bo'lib yashayman. Gul giyoh go'yo gilam, go'zal choli bilan. Hilofetga andilak, ular holi ranchak, borma inson husida, hatto humo kishida. Simyog'och va terakka o'xshab bo'l uzunroq, indak kabi ingichka, ip kabisa tuzukroq. Soyabonning bandi sinib biroz yiglab olibdi, jigarfiga o'xshaydi deb jasur hayron qolibdi. Kitobchalikda bittaman, kiyik so'zida ikkitaman, cheklik kakkuda uchtaman, toping ko'zimga kimman. Lochinda menman yolg'iz laylak, ikkitam topdim bir so'z lolalar, nechtali bor bolalar. Ikkita do'st keldik biz, qo'lni qo'lga berdik biz, qilmasdan kuchimiz sarf, yozilmagan harf. Nima yasamoq oson, diqqat bilan qaragin, 200 tun oralab kiyav uchun tiragin. Yer sharidek maloq, chiroyli shaklimga boq, olmoq chalxori ildirakdek maloq. Menga uchraysan haykal, kiysang paypoq payazal, polo paxta deganda, paxta pulla deganda. Ava o'ga o'xshasam, alib bada ondan bor. Qarang, xuddi quyonchadek mening ham o'z timim bor. Ronda tovushi qanday yozaman, bir qo'l berga qo'yib biroyin tiragin, borani riga o'xshab qolding sen, boraniga qaragin. Chere 8 dema meni Ivon bola olaman, bitta qo'y 8 pul qo'yman. Ikki chiziq, ikki harf, ko'p qilmaysan kuch ham sarf. To'qmoq toroq tundaman, tarak toq tuzdaman. Tutundim ikkita, qulf desa bitta, uzun uzun tun, u so'z bo'lmas so'z butun. Men borman ukonda ham, vafo va vijdonda ham, vatan volida va vaqt, so'zlarni boshlash baxt. Hi so'zlayasama, xalq so'zini boshlayman, xazina xabarda ham, xabar ham talda ham, borma hayot xatoda, yo'qman hayot xatoda. Asli juda ko'p bo'lar daraxtlarda harfi, ham cho'zmani eslatar, ayri shox-shoxlar ayri. Zinada turgan o'rtoq, senga bordir bir so'roq, nini qanday ushlasang, ziga o'xshaydi ozroq. Menga gar qarasangiz, shaklim og'ga o'xshaydi, otga belgim qo'ysangiz, ot emas o't bo'ladi. G'ini yozish qiyin emas, biroz e'tibor bering, harfning qoshiga o'lgil aksini qo'ying. Do'stlashdi bilan ko'ring shodlikim bilan, shaxmat shashka so'zlarida azamas ular hech ham. Cho'mish sonab ichilak, chidam boshlanar qarang, e'tibor berib ko'ring belgiga hadir ko'mak. Boshqa ikki harf ishar bitta tovush uchun, nimagining juftligi ko'rsatar dimoq uchun. Rahmat bolajonlar. Ko'rdim bugun donosiz, hammadan ham a'losiz. O'qish yozishni bilgan, aqlingiz ham rasosiz. Endi boray dam olay, sizga baxt omad tilay. Ongingiz charxash uchun o'qish kitobim chorlay.
yurak Z esa zirak Varrak, varrak, varrak Xo'roz, xo'roz, xo'roz Yurak, yurak, yurak Z esa zirak Salom yangi do'stlarim, erka qora ko'zlarim, bugun sizga yurakdan atalgandir so'zlarim. Meni o'qish deydilar, o'qish deydilar, mendagi har mavzuni mag'zin chaqish deydilar. Alifbedan o'rin olgan bir kam 30 harflarni, ota, ona kabi oddiy so'zlarni o'rgatgan kim? Qiziquvchan, sertalab, lola, osh, ol so'zlarini toqat bilan erkalab yozdirgan kim? Larim bor bo'ling, burgut bo'ling, sor bo'ling, suyanguvchi tog' bo'ling, baxtimizga sog' bo'ling. Ustozlarim bor bo'ling, burgut bo'ling, sor bo'ling, suyanguvchi tog' bo'ling, baxtimizga sog' bo'ling. Buyuk partaga o'tkazingiz, kitob
ularni mehr bilan qarshi oladigan inson bu ustozdir. Ustozlarga qancha ta'zim qilsak, shuncha ozdir. Qani aziz bolajonlar, biz alifbe kitobimizdan o'qishni, yozishni o'rganib olibmiz. Endi bu bilim jonimizga o'z rahmatlarimizni izhor etsak, zero u kelajakda boshqa bolalarga ham ilm ma'rifat chirog'ini mangu yoqaversin. Endi navbatni o'quvchilarimiz tomonidan buyuk ona tilimizda yangragan onajon she'rlariga. Go'zal dunyoda bu mening onam, mehribon padarim, juft halolim. Men uchun benuqson yaralgan, qadrini bilmasam tutar o'g'lim. Oqshomlar uxlamay aytganda alla, ovozim tinglar ekan yetti mahalla. Ovozim barcha aytay bolalar, oyijon men sizni yaxshi ko'raman. Agar so'rasalar jannatni mendan, onajonim oyoq ostida ana, bizni ulg'aytirib barkamol qilgan aziz suyanchig'im mehribon ona. Ona buyuk simo, go'dakligimizdan oq yuvib, oq taragan, baxtimiz uchun kuyib, yongan, kasal bo'lsak bedor tunlarni o'tkazgandir. Ularni qancha ta'riflasak, shuncha ozdir. Shoirlarning so'zi yetmaganidek, biz farzandlar qancha xizmat qilsak ham kamdir. Biz sizlarga umrbod ta'zimdamiz. Chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam mo'ltirab yonimda yotgan. Bu mening onam, bu mening onam. Har bir istagimning chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam yonimda mo'ltirab yotgan. Qushdan
bolalaringizni ovozlarini qo'yib beramiz. Siz esa ovozlardan bolalaringizni tanib qo'l ko'tarasiz. Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Baxtiman sog' bo'ling. Ishonchingizni aqlayman. Apa, men sizni yaxshi Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Baxtiman sog' bo'ling. Ishonchingizni aqlayman. Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Ishonchingizni aqlayman. Baxtma sog' bo'ling. Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Ishonchingizni aqlayman. Baxtma sog' bo'ling. Apa. Men sizni yaxshi ko'raman. Ishonchingizni aqlayman. Baxtma sog' bo'ling. Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Ishonchingizni aqlayman. Baxtiman sog' bo'ling. Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Ishonchingizni aqlayman. Baxtim. Men sizni yaxshi ko'raman. Ishonchingizni aqlayman. Baxtim sog' bo'ling. Apa, sizni yaxshi ko'raman. Omad tilayman. Baxtim sog' bo'ling. Yaxshi ko'raman. Omad tilayman. Baxtim sog' bo'ling. Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Ishonchingizni aqlayman. Baxtiman sog' bo'ling. Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Ishonchingizni aqlayman. Baxtiman sog' bo'ling. Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Baxtiman sog' bo'ling. Ishonchingizni aqlayman. Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Ishonchingizni aqlayman. Baxtiman sog' bo'ling. Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Baxtiman sog' bo'ling. Ishonchingizni aqlayman. Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Baxtiman sog' bo'ling. Yaxshi ko'raman. Baxtiman sog' bo'ling. Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Baxtiman sog' bo'ling. Ishonchingizni aqlayman. Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Ishonchingizni aqlayman. Baxtiman sog' bo'ling. Apa, men sizni ishonchingizni aqlayman. Baxtiman sog' bo'ling. Sizni yaxshi ko'raman. Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Ishonchingizni aqlayman. Baxtiman sog' bo'ling. Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Baxtiman sog' bo'ling. Men sizni yaxshi ko'raman. Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Baxtiman sog' bo'ling. Sizni ishonchingizni aqlayman. Kasal bo'lmang hech qachon. Apa, sizni yaxshi ko'raman. Ishonchingizni aqlayman.
Apa, mən sizni yaxşı görəmən. Baxtıma sağ olun. Mən sizni yaxşı görəmən. Apa, mən sizni yaxşı görəmən. Mən baxtıma sağ olun. Apa, mən sizni yaxşı görəmən. Baxtıma sağ olun. Sizni cansınız naqliman. Kasal bolmaya çıxacaq. Apa, sizni yaxşı görəmən. İşançınız naqliman. Baxtıma sağ olun. Apa, mən Apa, mən sizni yaxşı görəmən. Kasal bolmayın. Apa, baxtıma sağ olun, apa. Apa, baxtıma sağ olun. Sizə kətdə başlayıb bərabər. Sizni yaxşı görəmən. Apa, mən sizni yaxşı görəmən. Kasal olmam. Kətdə maşınlanıb bərabər. Baxtıma sağ olun. Apa, mən sizdən kətdə klaslara baramanın. Kətdə bolsan, xiva baraman. Apa, mən kətdə varımda səni kətdə toylara baraman. Kətdə maşınlara baraman. Apa, sizni yaxşı görəmən. Kətdə maşınlara mindirəmən. Parklara baraman, toylara baramaz. Apa, mən kətdə bulsam, xərclərə baraman. Kətdə maşınlara baraman. Apa, mən sizni yaxşı görəmən. Kətdə bolsam, oxuşlara girəmən, sizni söndürəmən. Apa, sizni yaxşı görəmən. Kəsə bulmam, sizni cənnətə baraman. Zira u barcha fanlarda kerak bo'ladi. Usiz biz hayotimizni tasavvur eta olmaymiz. Menimcha, aqlli, dono o'quvchilarimiz buni darrov anglashdi deb o'ylayman. Bu albatta matematika. Marhamat. Matematika o'zim, quyoshday issiq yuzim, raqamlardan boshlanib, tinglasangiz gap so'zim, o'nta raqam zonimda, kerakdim man xabarda. Aqlingizni saqlayman, ham misol, ham amalda. Men sizga do'st bo'laman, hamdam ham do'st bo'laman. Raqamlarni tanitib, to'plamanni bilaman. Rahmat matematika. Hurmatli mehmonlar, bugungi bizning bayramimizga yana ko'plab mehmonlar tashrif buyurishdi. Bu mehmonlar bizga uzoq shimoldan kelishibdi. Hozir shu mehmonlarni davramizga taklif etamiz. Marhamat aziz mehmonlar.
Assalomu alaykum bolajonlar. Uzoq o'lkalardan Qorbobo bilan yetib keldim. Yangi yilingiz bilan bayramingiz muborak bo'lsin. Bugun bayramingizni ko'rish uchun uzoq o'lkadan yetib keldik. Sizlar bizga qo'shiqlaringiz va raqslaringizni ijro qilib bersangiz, biz sizlarga sovg'alar ulashamiz. Marhamat, davom eting. Bog'laring bor, gullanasan, tog'laringdan suvlar oqar. Tanim suyib, bergan husning, buncha go'zal, shu chamaning bunchasiman, eshaganing ertasiman, yurtimni bo'ling maqtagan, jajigina erkasiman, yurtimni bo'ling maqtagan, jajigina erkasiman. Guliston ozod yurtim, onajonim O'zbekiston, hech kimga bermaydi seni, farzandlaring O'zbekiston. Guliston ozod yurtim, onajonim O'zbekiston, hech kimga bermaydi seni, farzandlaring O'zbekiston. Imonimiz butun vatan, ishonaver onajonim, xizmatingga doim tayyor, farzandlaring O'zbekiston. Ona diyorim, sen mehribon O'zbekiston. Ala o'qib ulg'ayamiz, ishonchingni biz oqlaymiz, mehnat bilan kamol topib, vatan seni ardoqlaymiz. Har nafasda, har qadamda cheksiz mehringni sezamiz. Ona vatan biz ham faqat seni deymiz, seni deymiz. Ona vatan biz ham faqat seni deymiz, seni deymiz. Guliston ozod yurtim, onajonim O'zbekiston, hech kimga bermaydi seni, farzandlaring O'zbekiston. Guliston ozod yurtim, onajonim O'zbekiston, hech kimga bermaydi seni, farzandlaring O'zbekiston. Imonimiz butun vatan, ishonaver onajonim, xizmatingga doim tayyor, farzandlaring O'zbekiston. Ona diyorim, sen mehribon O'zbekiston. Ona diyorim, sen mehribon O'zbekiston. Do'ppi kiymay qo'ydi odamlar, bir shoir, bir nosirdan boshqa. Sochlar silliq qadamlar, u og'irlik qilyapti boshqa. Rost do'ppilar, yolg'on do'ppilar, kinolarda qolgan do'ppilar, tuz do'ppilar, anjom do'ppilar, munchoqdek marg'on do'ppilar. Oyimda qolar Himalay cho'qqisi, boshimda tursa Marg'ilon cho'qqisi. Oyimda qolar Everest cho'qqisi, boshimda tursa Andijon cho'qqisi.
millat tojidirsan sen azal, o'zligingdan so'ylagaysan har mahal. Asli millat tojidirsan sen azal, o'zligingdan so'ylagaysan har mahal. Afriqayu, Amerikayu har yerda, o'zbegimning faxridirsan eng avval. Afriqayu, Amerikayu har yerda, o'zbegimning faxridirsan eng avval. Oyimda qolar Himalay cho'qqisi, boshimda tursa o'zbegim to'qqisi. Oyimda qolar Himalay cho'qqisi,
sehri bor o'g'il bola. So'zida mehri bor o'g'il bola. So'zida sehri bor o'g'il bola. Ustidan chiqadi va'da qilib ey oxirin yashavor o'g'il bola. Ustidan chiqadi va'da qilib ey oxirin yashavor o'g'il bola. Quvonchi o'g'il bola, yaxshilarni suyanchi o'g'il bola. Xonadonni quvonchi o'g'il bola, yaxshilarni suyanchi o'g'il bola. Hamisha el yurtini vatanini ishongani tayanchi o'g'il bola. Hamisha el yurtini vatanini ishongani tayanchi o'g'il bola. O'g'il bola
ينده يحب بابا قطة بابا بابا يحب بابا قطة ينده يحب بابا قطة خد البتة تعمل وتباتي نتعب ماشية الوردة صايم وتبانس وتعب خد البتة تعمل وتباتي نتعب ماشية الوردة صايم وتبانس وتعب Bizden sesle bitti dalise Bizden sesle bitti dalise Desi dudu bas Alpasan tos Desi dudu bas Alpasan tos Baba baba yahe dahe baba oppa Yine dehe yahe baba oppa Baba baba yahe dahe baba oppa Yine dehe yahe baba oppa Op op oppa Op op oppa Op op oppa Op op oppa
очень привычно. То ругает снег за снег, дождь за дождь ругает. И, конечно, лучше всех все на свете знает. И, конечно, лучше всех все на свете знает. Бабушки, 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 старушки, бабушки, бабушки, ушки на макушке. Бабушки, бабушки, мы вас уважаем. Только как вас понять, мы, увы, не знаем. Только как вас понять, мы, увы, не знаем. Кто кому когда пришел, кто чего нарушил, все известно хорошо бабушкам-старушкам. Покачают головой строго и сурово, и боится их порой даже участковый. И боится их порой даже участковый. Бабушки, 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 старушки, бабушки, бабушки, ушки на макушке. Бабушки, бабушки, мы вас уважаем. Только как вас понять, мы, увы, не знаем. Только как вас понять, мы, увы, не знаем. Бабушки, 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 старушки, бабушки, бабушки, ушки на макушке. Бабушки, бабушки, мы вас уважаем. Только как вас понять, мы, увы, не знаем. Только как вас понять, мы, увы, не знаем. Barakalla bolajonlar. Ajoyib raqslar tayyorlabsiz. Men juda xursand bo'ldim. Endi sizlarga o'z sovg'alarimni ulashmoqchiman. Xayr bolajonlar, sog' va salomat bo'ling. Aziz Qorbobojon, tashrifingiz uchun sizga minnatdorlik bildiramiz. So'z navbatini jajji o'quvchilarimizning ota-onalariga bersak. Assalomu alaykum bugungi tadbir qatnashchilari, aziz o'quvchilar, ota-onalar, o'qituvchilar. Bugun mana shu sahnani to'ldirib o'tirgan jajji bolajonlar, sizlarni bugungi savodxonlik bayramingiz bilan tabriklayman. Xudoyim katta bola bo'lib, o'qimishli bo'lingizlar. Keltirgan yangi yil bayramlaringiz bilan ham tabriklayman. Aziz o'qituvchilar, sizlarni hammangizga keltirgan yangi yil bayramlaringiz bilan tabriklayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudoyim mana Alloh taolo sizlarga shu bolalarni tarbiyalashda kuch-quvvat bersin. Hamma vaqt sog' bo'linglar. Ota-onalar, sizlarni tabriklayman keltirgan bayramlar bilan. Şu balalarımızdan belki arzu umidleriniz olsa hemmesine beykemi gösterişkiyse rahmet söz verirleriniz. Qatnaşqan həmmə-həmməyə salam. Şu tədbirlərinizni juda yaxşı uyushtiribsizlar. Rahmat, həmmə ustozlara minnətdarçılığımı bildirəmən. Şulardan şu bularning sinf rahbari bo'lgan Malika ustozina alohida tashakkur aytaman. Rahmat sizga. İşlaringizda omad, kelajakdagi shu niyatlaringizda farzandlarimizni
Bizde size omad, baxt, zaferlarni tilayman ilohim. Size omad yor bo'lsin. Rahmat. Endi tadbirimizni yakunlash. Assalamu alaykum aziz ustozlar, jajji balacalar, hemmengizni bayramingiz bilan tabriklayman. Qolaversa ustozlar katta rahmat. Shu bolalarni shunday tarbiyalab, shu dinaya voyaga yetkazib, uyda o'zimizni kuch bolamizni tarbiyalab bunchalik o'tishtirib rahmat sizlarga, hammangizga, ota-onalarga, hammangizni tabriklayman. Bolalarimiz shu bayram bilan hammangiz neki arzu-umidlaringiz olsa, neki muradlaringiz olsa, hammasi ro'yobga chiqib shu bolalarning yaxshi kunlarini ko'rmak hammangizga nasib etsin. Shu ustozning tarbiyasi, o'quvchilar hammasi bir ilmli, hunarli, aqlli, xushli farzand bo'lib, shularni baxtli ko'rib, quvonib yurmak shu ustozdan nasib etsin. Hammangizni shu bayram bilan tabriklayman. Rahmat.